Er hatun suhbatlaşı oturarken yap orasıda er hatını gezeydi. Yakınlarımı, eke üke ciğerlerimi savundum. Ha? Sizden iltimas hanım, ertiye bir şirin avukat pişirsen gez. Bugün onlarga kongrak kılıp, teklif kılaman. Yığılmaganımız yakam anca buldu dedi. Ayol narazı ahayında kuşamazsan. Mayla kele verirsin. Xudo xolasa bir gap bo'lar dedi. Unday bo'lsa ularni ertaga taklif qilaman. Tong otibdi. Odatdagidek el ishga ketib soat 13:00 da ularni uyga taklif qildi. Ayoldan tushlik uchun dasturxon tayyormi? Yaqinlarim birozdan so'ng kelib qolishadi dedi. Ayol yo'q, tayyorlamadim. Begona emas-ku, axir yaqinlaringiz uydagi bor narsani yeb ketaveradi-da, debdi. Er, Alloh sizni kechirsin, xonim. Nima uchun biron narsa pishirish niyatingiz yo'qligini kecha menga aytmadingiz? Hozir kelib qolishsa, nima degan odam bo'lamiz? Ayol, ularga qo'ng'iroq qilib kelmasligini ayting. Uzr so'rang. Vassalom. Axir begona emas-ku. Sizni yaqinlaringiz-ku. To'g'ri tushunishadi, debdi. Er g'azablanib uydan chiqib ketibdi. Bir necha daqiqa o'tar o'tmas eshik taqillabdi. Ayol borib eshikni ochib hayratdan dong qotibdi. Chunki qarshisida o'zini ota-onasi, aka-ukasi, opa-singil jigarlari turardi. Ha, ota, kuyovim qani? Deb so'radi. Qizi, biroz oldin chiqib ketuvdilar-a, dedi zo'rg'a. Ye, kecha ering bizni tushlikka taklif qilib, baraka topkir, bizlarni chaqirib qo'zlarib, o'zlari chiqib ketdilarmi? Dedi. Ayolni chaqmoq urganday bo'ldi. Terlab ketgan qo'llarini bir-biriga ishqalab o'ylab ketibdi. Axir uydagi narsalar bilan yaqinlarini kutib olmaydi. Yo, ularga to'g'ri kelmaydi. Erini yaqinlarga bo'la berardi-yu, lekin o'zini uydagi yaqinlarga bo'lmaydi. Qanday qilib ularga oddiy ko'rimsiz dasturxon yozadi? Ayol erga qo'ng'iroq qildi. Nimaga tushlikka meni yaqinlarimni chaqirganingizni aytmadingiz? So'radi. Er, meni yaqinlarimmi? Siznikimi? Nima farqi bor? Dedi. Ayol, sizdan o'tinaman hojam. Uyda tayinli narsa yo'q. Ovqat qilmaganman. Biron bir tayyor taom olib kelsangiz. Er, men hozir uydan uzoqdaman. Ustiga ustak, ular begona emas, sizni yaqinlaringiz. Ularni ham meni yaqinlarimga bermoqchi bo'lganingizni uydagi bor narsalar bilan mehmon qilavering. Toki bu sizga dars bo'lsin. Meni yaqinlarim ham sizni yaqinlaringiz. To'g'rimi, xonim? Meni yaqinlarimni ham hurmat qilishni o'rganing, debdi. Unutmang. Umr yo'ldoshingizni ota-onasi, sizni ham ota-onangiz. Sizni dunyoga keltirgan zotni qanchalik sevib, ardoqlab, hurmat qilsangiz, suygan insoningizni ham ota-onasini shunday hurmat qilib ardoqlang. Allohning rahmatiga sazovor bo'lasiz. Ha, shundagina siz haqiqiy rafiqa bo'la olasiz.